Mana, bismillahirrohmanirrohim. Mana, Limuzin, Hereford, 100 ga 100 sementallar, avlikollar, bamanilar chiqdi, buqalarni ham xohlasa ana. Bu tarafi bo'g'ozlar, bo'g'ozlar qatoridan chiqib, endi xohlasa katta kichik buqalar narxlarini chiroyli qilib yoritib beramiz. Hammaga assalomu alaykum. Iqboljon uz kanali hamda Chorva uz kanali hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari hamda chorva ishqibozlari. Mana bugun haftaning yakshanba kuni, 26 iyul 2026 yil, biz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangiqo'rg'on chorva bozoridamiz. Inshaalloh bugun sizlarga bozor narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalarni qoldiraverasizlar. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizda o'ng tomonda qizil obuna bo'lish yoki подписаться tugmasi bor. Shuni bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalar, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli aka ukalar, xudo xohlasa bugungi bozor hisobidan bu ikkinchi video syomkamiz. Birinchi video syomkamizda sigirlar, bo'g'ozlar qatoridan endi narxlarni yorib chiqamiz. Inshaalloh endi katta kichik buqalar qatoridan, buqa bozoridan katta kichik novvoslar narxlarini yoritib beramiz. Arzimagan mehnatimizni qadrlab, mana shunaqa layk bilan bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Inshaalloh, hurmatli obunachilar, sizlarga ko'rsatib o'tiramiz. Mana yerda ikkita 100 ga 100 sementalimiz chiqqan, hurmatli obunachilar. 100 ga 100 semental buqachalar mana. Bunisi 10 oylik, Elmurod aka. Oylik, bunisi 11 yosh bo'ldi. Bunisi 1 yosh bo'ldi. Bunisi 10 oylik. Mashalloh. Shuncha zotga ham beraveradida bular, ha? Aslga. Asl chopish. Rosa chopish zo'r, xudo xohlasa. Necha Necha pul? Toza ekan. Necha pul so'rayapsiz, Elmurod aka bular? 95. 95 million. Kami bor. Kami bor. Bozor narxi berdimi? 85 qildi. 85 qildi, berilgan yo'q. Qo'lcha sotamiz, xudo xohlasa. Uyga bordingmi? 95 million baho so'ralayotgan, 85 millionga jufiga berilmadi. Hurmatli obunachilar, ana shu ikkala sementalimiz. Mashalloh. Mana 100 ga 100 sementallar. Yeb ichari, sog'ligi sinamoqqa Hafta ko'rarga garantiya, 500 dollardan pulni olib qolsang. Rahmat. Ko'rarga beraveramiz, ha. Ishqibozga telefon nomer? 94lik. 94lik. 526 09 09. 94lik 526 09. 09 09. Boyga rahmat. Bozor bersin. Ana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Gap yo'q. Bu limuzinlar kimdan ekan, bu limuzinlar? Ha? Greyford. Usta, qalaysiz? O'zingiz? Va alaykum assalom. O'zingiz yaxshimi? Greyford bunisi. Necha pul baho so'rayapti bunga? 28. 28 million. Kami bor. Kami. Bozor narx berdimi bunga? Bozor necha pul so'ramasa? 26 million 500 berdi. 26 million 500 ga berilgan yo'q. Xo'jasi sotamiz xohlasa. Yosh oyligi qanaqa endi bunaqa? Shu oyligi endi bilmayman. Yeb ichari, ko'rarga beraveramiz, ha, xohlasa. Ishqibozga nomer qoldirib qo'yamiz. 90lik. 90lik. 508. 90lik 508. 55 32. 55 32, ha? Rahmat aka, sog' bo'ling. Mana, tomonchilar, ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ana shu Greyfordimiz 28 million baho so'ralyapti, 26 million 500 ga berilmabdi. Gap yo'q. Uzra aka. Sizlarga ko'rsatib o'taveramiz. 28 bersin. 30dan o'tib bering. Kim? 28 Qaysi biri? millionga xursandmisiz? Qaysi biri? Qora. Qora, ha? 28. Boqing aka, boqib foydalaning aka, mol zo'r. Ikki ming lekin. Ko'chadi lekin baxsan foyda qilaverasiz. 4 son mol aka. Tepasidan ko'raman, arriq mol. Bo'lsa aka, men yaqin yetib qolaman. Olib keling, olaman. Necha pul qilyaptilar boyagi, necha pul qildilar? 28 million. 28 million mana shu buqamiz berilmayapti hozir. Ko'chada zo'r narsa ekan, 28 millionga hozir savdosi bo'lib turibdi, berilmayapti. Boyga necha pul baho so'rayapsiz o'zingiz bunga? 32 million baho aytyapman aka. 32 million baho aytilyapti. Yaxshi. 32 million baho aytilishi, 28 millionga berilmayapti. Jangal savdo bo'lyapti hozir. Men qanaqa aka? 200 ming qo'shib beradi. Yo'q, unaqa 200 ming aka, o'zi qolgan narxini ham olmayapti. Ha. Avlikol greyfurtlar bamanilar chiqdi, lekin egasi kim ekan bilmadik bularni. Egasi bo'lsa ma'lumotini beramiz. O'zingiz bor, o'zingiz bor. Boy aka, bular kimdan ekan, bilmaysizlarmi egasi? Bo'layapti degan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi, boy aka, bilmaysizlar? Kimdan ekan bular? Egasi yo'q ekan bularda. Mashalloh. Ajoyib narsalar ekan, lekin egasini yo'q, topolmadik. Mana, hurmatli obunachilar, video syomkamizda ko'chat boqma buqalar, boqmani qo'shiqlar qatoridan davom ettiramiz xohlasa. Mana shu ikkalasidan ha, boy aka? Bittasi Simmental, bittasi Greyford. Mashalloh. Necha puldan baho so'rayapsiz, boy aka, bularga? 263 beray deyapti. 63 millionga berilmayapti. Yosh oyligi qanaqa bulardi, boy aka? 1 yashardan o'tgan. 1 yashardan o'tgan. Kura buzgan, buzmaganmi? Hali buzgan yo'q, ha? 1 yashardan o'tgan, kura hali buzgan yo'q. Rosa topi deganda boq. Ay. Yeb ichari, sog'ligi ko'rarga beraveramiz, xudo xohlasa. Yeb ichari, sog'ligi ko'rarga beraveramiz deyishyapti, hurmatli obunachilar. Necha pul baho so'rayapsiz o'ziz bularga? 70 kam bor. 70 million kami bor. Kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. 63 millionga berilmadi. Qo'lchasa sotamiz, xudo xohlasa. Ishbozga nomer qoldirib qo'yaylik. 91. 91lik. 153. 91lik 153. 45. 45. 61. 61. Tagi boradi, xohlasa. Доставка si ichida. Доставка qilib beramiz, xohlasa. O'zbekiston bo'yicha. Inshaalloh. Boy aka, rahmat. Bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar. Ishmodilar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Доставка ham qilib beraveramiz deyishardi, xohlasa. Mana, ko'rsatib o'taveramiz bozordagi narx navolarni. Mana. Gap yo'q. Mana, hurmatli obunachilar, Avlikol ishxonalarga bir juft Avlikolimiz. Yosh oyligi qanaqa, boy aka, bularni? Kurak chiqardi. Kurak chiqardi, ha? Rosa yemlashga tobi deganda, ha? Gap yo'q lekin. Necha pul baho so'rayapsiz, boy aka, bularga? Ikkalasini 60 millionga berilmadi. Necha pul baho so'rayapsiz o'zingiz? Qo'shsa beramiz. Qo'shilsa sotiladi, xudo xohlasa, ha? Yeb ichari, sog'ligi ko'rarga sinamoqqa beraveramiz, ha? Mana, hurmatli obunachilar, yeb ichari, sog'ligi ko'rarga sinamoqqa beraveramiz deyishyapti. 60 millionga berilmayapti jupiga. Kurak but chiqaribdi endi. Ishbozga nomer qoldirib qo'yaylik, boy aka. 91lik. 91lik. 147. 91lik 147. 35 55. 35 55. Tagi bor, xudo xohlasa. Boy aka, rahmat. Xudo bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqib narsalar ekan, avlikollar mana bir juft. Oldilaridan ham bitta ko'rsatib qo'yay sizlarga. 60 millionga berilmayapti. Qo'shilsa baraka ekan mana. Mana shu ikkala avlikolimiz. Hurmatli obunachilar, yeb ichari, sog'ligi zo'r deyishyapti, xohlasa. Kurak chiqaribdi endi 60 millionga berilmayapti. Gap yo'q. Sizlarga дальше ko'rsatib o'taveramiz. Bular olalar kimdan ekan, bular olalar? Sizlardanmi, boy aka? Nechtasi? Ikkalasi hammi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka, sizlar? Assalomu alaykum. Sizlar, sizlar yaxshimi? Mana shu bittasi sizlardanmi? Necha pul baho so'rayapsiz, boy aka, bunga? 35 million kami bor. Bozor narx berdimi? Bozor narx 28. 35 million kami bor, bozor 28 million qilishman, inshaalloh, hurmatli obunachilar. Mashalloh. 35 million kami bor, bozor 28 qilishibdi, berilmayapti. Mol ushlab turing. Ha, yur. Hozir ham jazman savdo bo'lyapti o'zi yanida. Savdo bo'lyapti, ekilar shu. 5 million. Qilgan ekan. 28 million qilishibdi buni. Ha, savdo bo'lyapti o'jarimda. Savdosini buzmaylik, savdosi tushaversin. Ma'lumotini ham beramiz yana. Shunday qilib. Yana, hurmatli obunachilar, sizlarga ko'rsatib o'taveramiz buqalarni. Mana shu to'ralas, ha? Necha puldan baho so'rayapsiz? Necha puldan necha pulgacha, katta kichikligiga qarab, boy aka? Ikkalasi 47 million bo'ldi. Mana ikkalasi. Mana ola bilan qora, ha? 23 million 600 ming bo'ldi. 23 million 600. Buni 20 qilishyapti. 20 qilishyapti. Berilgan yo'q. Qo'shsa beradi. Bularni kurak buzganmi bular, buzmaganmi? Kuragi bor, ha? Kurak buzgan. Yeb ichari sog'ligi. Hamma yo'q joyida. Ko'rarga sinamoqqa beraveramiz, a? Mana, hurmatli obunachilar, bunisi 20 millionga berilmayapti. Uni ikkitasi 10 million qancha ham deyishdi. Bunisi 23 millionga berilmayapti. Yeb ichari sog'ligi ko'rarga beraveramiz deyishyapti, xohlasa. Ishqibozga nomer qoldirib qo'yamiz, tagi bormi bulardan boyaga, xohlasa. Nomer qoldirib qo'yaylik. 95lik. 95lik. 136. 95lik 136. 58 78. 58 78. Tagi bor, xohlasa. Ha, seroq. Boyga rahmat, bozorni bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Va mani bu qolar ekan, mana, xohlasa. Mana, hurmatli obunachilar, Mashta bori bitta mana yoshroq xolos. Eng yoshi shu bor. Qirg'iziston shved buqalari mana ishqibozlar ekan. Turuvda bor. Assalomu alaykum. Va alaykum Boy aka, assalom. o'zingiz Yaxshimi? charchamayapsizmi? Yaxshimi? Bo'lyapti ishlar. Xirmonga baraka. O'zingiz yaxshimi? Bamanilarni olib chiqibsiz bugun, ama? Nech puldan nech pulgacha deymiz endi, boy aka, bugun? Bular 24,5 million so'mdan 28 milliongacha molimiz bor. 24,5 dan 28 gacha. Ha, kam ketigi bor. Kam ketigi bor. Joyi bor. Kurab buzgan, buzmagan, Buzgan to'rtta beshtasi buzgan, to'rttasi buzmagan. Buzmagan. Bari Qirg'iziston shved buqalarida xolos, ha? Hammasi o'sha. Mana birkalari bilan hamma yo'q. Ha. Yeb ichari sog'ligi ko'rarga sinamoqqa beraveramiz, ha, xolos, ha? Bir hafta sinoqqa beramiz. Lashimiga olsa nechi pul qilib yuboramiz lashimiga, boy aka? Lashimiga. Lashimiga nechi puldan baraka qilib yuboramiz, aka? Aka, lashimiga narxi Sakkiz chiqqan yo'qda hozir. Ha, narxi Hisoblash chiqqan kerak. yo'q, ha. Hozir ha, bitta orada uchtasi sotildi bu yerda. Endi narxini hali lashimiga narx chiqaramiz. Kelishamiz, ha, to'g'ri. Kelishamiz. Dastlabki ham beraveramiz, ha? Bor, soni bor. Cheklanmagan miqdorda. Telefon nomer, boy aka? Hozir bir minut. 90lik 589 36 53. 90lik 588 Ha, kungi sutga 12 soat telefon qilishaveradi. Doim tagi bor, xolos. Tagi bor. Boy aka, rahmat. Bozorlarni bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa ko'rasizlar. Islom akamda doim ishonarli, yaxshi. Bamani buqalar bo'ladi, xolos, mana. Yemga tayyor variantlari. Ishqibozlar bo'lsa aloqa ko'rasizlar. Mana. 24,5 dan 28 gacha buqalar bor ekan, xolos. Maşallah. Necha pul so'rayapsizlar, boy aka, bugun? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Charchamayapsizlarmi? Rahmat. Hech kim tegmaydi. Maşallah. Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangi Qo'rg'on chorva bozorida buqalar qatoridamiz. Ular to'lib chiqmabdi, lekin zamanalar chiqdi mana. Greyfurt buqa. Iqboljon uz kanali. Iqboljon uz. Assalomu alaykum. Yaxshimi? O'l tashlaymiz. Necha pul so'rayapsizlar, boy aka, bunga? Uni 45 so'rayapmiz. 45 million. Birdan narx berdimi endimi? Ha, 41 tepasi so'rayapmiz. 41 tepasi so'ralyapti, berilgan yo'q. Mashalloh. 45 million baho so'ralyapti. Hurmatli obunachilar, 45 million baho so'ralyapti, 41 tepasi savdosi bo'lib berilmayapti. Gap yo'q lekin. Greyfurt buqa bamanasi. Kuray buzganmi aka? Buzgan. Endi chiqardi. Bir oy, 1,5 oyda kurak chiqardi, hurmatli obunachilar. Ishqibozga nomer qoldirib qo'yamiz, boy aka. 97lik. Yana bor uyda. Yana bor bulardan, ha, xohlasa. 97lik. 661 97lik 661 0085. 0085, ha. Eshik qayda edi? Hovli qayda edi, aka? Shu Yangi Qo'rg'on. Shu Yangi Qo'rg'onda. Boyga rahmat, bozoringiz bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa ochib ko'rsalar, yana bor ekan akamizda. Gap yo'q. Bunisi 1 yosh. Narisi 10 oylik bo'ldi. Ikkovi ham toza semental bular, ha? %100. 100 sementallar, hurmatli obunachilar. Ishqibozlariga. Bunisi 10 oylik bo'libdi, bunisi 1 yashar bo'libdi, yoshiga yetibdi. 95 million baho aytilyapti jupiga, aka. 95 million. Kami bor. Bozor necha pulgacha so'radi? 85 so'radi. Jupiga 85 million berilmadi. Yeb ichari sog'ligi ko'rarga sinamoqqa beraveramiz, ha. Qolaver 200-300 dollardan akasini. Mana ko'rarga sinamoqqa beraveramiz deyishyapti. Hurmatli obunachilar. Sigirlar zo'r narxda Elmurod akamizdan. Nomer qoldirib qo'yaylik boy aka. 94lik. 94lik. 526 94lik 526 0909. 0909. Qayga bor yana bulardan bor. Serob aka. Boy aka rahmat, bozorni ko'rsin. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Mana hurmatli obunachilar, qo'zlar bo'lsa aloqachi ko'rasizlar. Akamizda doim ishonarli yaxshi baholar, sigirlar bo'ladi. Ha, ikkalasi mental 100ga 100. Tog'a, qo'chqor necha pul bo'ldi? 10 million. 10 million. Yoshi qanaqa ekan buni? 2 tish, 4 tish. Yoshi 4 tish gap yo'q, mashalloh. 10 million bo'lib turibdi, domlajon shu qo'chqorimiz. 4 tish ekan. Gap yo'q. Olganga sotganga Xudo barakasini bersin. 10 million. Necha pul bo'ldi ekan boy aka? Necha pulga ketdi Siromata? Narxini chiqmadi. 8 million. Gap yo'q. 4 milliondan 8 million bo'ldi. Hurmatli obunachilar, ana shu ikkita qo'chqorchamiz. Gap yo'q, barakasini bersin. 60 million 200 ga bob bor ekan. Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangi Qo'rg'on chorva bozorida. 60 million 200 ga. Shovskiyimiz. Mashalloh. Olganga sotganga Xudo baraka bersin. 60 million 200 ga bob bor ekan. Lekin bama'ni narsa ekan. Havasga kelishingizga bilan layk bosib ko'rasizlar. Mana hurmatli obunachilar, Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangi Qo'rg'on chorva bozorida. Birinchisiga bo'ldi o'zini. 60 million 200 ga bob baraka bo'ldi hozirgina. 60 million 200. Shuna deyishdi-yu. Yolg'on bo'lmasa 60 million 200. Gap yo'q. 60 million 200 ga baraka. Olganga sotganga Xudo baraka qilsin. Havas qilganlar chetga bittadan laykni bosib qo'yasizlar. Nima Gereford ham bama'ni ko'ralar. Elga bo'lgan. Mashalloh. Havas qilganlar laykni bosib qo'yasizlar. Necha pul bo'ldi boy aka? Necha pulga oldingiz? Million bo'ldi. 41 million. O'zingiz oldingiz. O'zim oldim. O'g'limga olib berdim. Quvajon qassobxonada oldim. Gap yo'q. Qayerda qassobxona? Jidali mahalla. Jidali mahallada. Qachon so'yiladi bu xohlasa? Erta so'yamiz. Ertaga so'yiladi, ha? Jidali mahallada, o'zimiz Yangi Qo'rg'onda, Jidali mahallada Qo'boljon qassobni nima deyman, meni adashim ekan. Xudo xohlasa, Qo'boljon qassob. Ertaga so'yilar ekan bu xohlasa. 41 millionga olinibdi, gap yo'q. Barakasini bersin. Olganga sotgan. Zo'ridan zo'rlarni olib so'yyapmiz. Inshaalloh. Elimiz mahallamiz uchun. Inshaalloh. Barakasini bersin. Boy aka rahmat. Ishlarga Barakasini bersin. O'rta amman rivoj. Gap yo'q. Mana shu akamizdan oldi. Gap yo'q. Ana havas qilganlar mana shu yerga bittadan laykni bosib qo'yasizlar mana. Ketasizmi?